Hammaga assalomu alaykum do'stlar, Vixsize Kids kanalidan videomayman. Bugungi videomiz yengilmas Xitoy deb nomlanadi va buni e'tiborli qaratgan bo'lsak, qanday og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkinligiga to'xtalamiz. Keling, soddaroq bir misol keltiraman boshlanishiga. Uyg'urlarda boshga tushgan muammolardan menimcha xabarlaring bor. Bu narsaga musulmon millatlari, davlatlari e'tiborsizlik qildi va oqibatda deb qaray turgan bo'lsak, ertaga shohlar o'zlarining boshiga tushishini bugun tushunib qolishdi. Qirg'izistonda kelib chiqayotgan kelishmovchiliklar va Qozog'istonda bo'layotgan kelishmovchiliklardan menimcha xabarlaring bor. Bilmaganlar o'sha YouTube ga kirib ko'rib olishlaring mumkin. Ya'ni nima edi? O'sha uyg'urlarni konslagerlarda saqladi Xitoy tarbiyalash bahonasida, qayta tarbiyalash bahonasida uyg'urlarni qisqasi boshiga har og'ir turli narsalarni soldi. Bunga musulmon davlatlari hech qanday yordam qilmadi uyg'urlarga, e'tiborsizlarcha xuddi manga nima deganda qarab turdi. Faktiski endi shu narsalar boshiga tushishini tushunyapti. Aslida birlashish kerak edi. Turk millati edi, har holda musulmon millati edi. Keyin endi oqibatlarga to'xtalamiz. Avvallari endi ko'rinmay turgan narsalarni ko'rish uchun ko'rinmay turgan narsalarga e'tibor beraylik, bo'lgan narsalarga, tarixga. Uyg'urlarda bilan Xitoylar nima qilganligini internetdan, YouTube'dan kirib topib olishlaring mumkin. Konslagerlar haqida. Hozir Qozog'iston, Qirg'iziston dedim, o'sha Turkmaniston, O'rta Osiyo, bilasizlar, O'rta Osiyoda eng katta qarz berayotgan va har qanday deb qo'yib turgan bo'lsak, imkoniyatlarga ega bo'lgan davlat Xitoy. Bilmay turganlar uchun aytib qo'yibman, masalan, dunyo bo'lib Amerika bo'lib turgan bo'lsa, Amerika sizga qarz berishni olish shartlari bor. Demokratiyani qilasan, xalqingga imkoniyat qilasan, xalqingga bu imkoniyat qilasan, majburiy mehnat bo'lmaydi va hokazo degan ustovga qo'yadi, shartnoma qilishdi. Xitoy uchun buning ahamiyati yo'q. Diktatura bo'ladimi, boshqa bilan bir tenglik qizig'i yo'q. Xalqni sotib olsa ham buning ahamiyati yo'q. Xitoy qarz beradi, yoki qarzni berolmay turgan bo'lsa, keyin o'sha davlatni resurslaridan kelsa yerim tortiladi. Bular biz video davomida to'xtalamiz. Ya'ni qarzni berolmayotgan davlatlarda yerini olib qo'ygandan keyin, masalan, siz biron bir joyda uyingiz bo'lay turgan bo'lsa, masalan, Qozog'istonda bo'lay turgan bo'lsa, yerda Xitoy tortiblay turgan bo'lsa, o'sha hududda avtomatik sizning uyingiz o'sha Xitoydagiga o'tib ketadi. Unda qatirgansiz, juda ko'p narsalardan mahrum qolasiz. Musulmonlarga qarshi kurashadi bilasizlar, o'sha Xitoyliklar. Mayli, endi birin ketim to'xtalaylik. Amerikani boshlaylik. Mirovoy gospodarstvo deydi, ruslarda bu qo'polroq bo'ladi. Biz lider deb olsak to'g'riroq bo'ladi. Dunyo lideri deb olaylik. Dunyo liderida hamma huquqsiz imkoniyatlar bo'ladi, vazmojnostlar. Ya'ni o'sha Amerika bitta valyuta narqasidan, dollar narqasidan xohlagan davlatni turib turg'izayotdi. Masalan, 2004-yildan 2005-yilgacha Rossiyada bo'lgan hodisalar, ya'ni o'sha rublda 1 dollar 30 rubl edi, keyinchalik adashmasam 80 rubl, 85 rublgacha ko'tarilib ketdi. Juda ko'plab kelishuvlar yugur-yugurlardan keyin 60-65 rublda qoldi adashmasam. 1 dollar shuning kursga ega, 1 dollar 60-65 rublga teng bo'lib qoldi adashmasam. Demoqchi bo'lganimki, Amerika oddiy o'sha sehrli tayoqchasi valyuta orqali, ya'ni o'sha dunyo banklarini deb qaray turgansiz, valyuta nimasini shu sistemada Amerika 8% ovozga ega bitta o'zi. Qolgan davlatlar esa o'sha qolgan 72% ovozimiz o'sha davlatga qolgan 2% davlat ega edi. Bu endi o'sha avvaldan o'sha shartnoma tuzilgan vaqtda hozir qanchalik ismda Bryusselmi, birasi shartnomasi deyilardi. Bryussel emas, adashdim, boshqa narsa deyilardi. Qisqasi shu bitta valyutasi bilan va siyosat orqali Amerika uchun muhim bo'lgan narsalardan biri o'sha davlatlarni bo'ysundirish, o'zining harbiy bazasini qo'shib va hokazo. Rossiya bilan Amerikani qisqasi ko'pincha shartlari shu bo'ladi. Shartnoma qilib turgan bo'lsa, faqat shu yudi. Va yana bir yashirin narsalardan biri, iflos narsalardan biri shu yudiki, Amerikani demokratiya bahonasi yordamida o'sha davlatlarga LGBTlarda, filoslarda olib kirardi va millatni izdan chiqib ketishga sabab bo'lardi. O'zligini unutishga majbur qilardi. Birinchi bosqichda misol uchun artistlardan foydalangan deyish mumkin, o'sha shuncha artistlarda yomon qaram, bu uch emas, juda ko'plab sabablarga ko'ra. Endi yaqqol misolni Amerikada ko'rishimiz mumkin. Artistlari millatni, yoshlarni buzilib ketishiga, dinidan uzoqlashishiga, o'zligidan uzoqlashishiga, ochiq yuzini ochib yurish erkinlik bahonasida qisqasi ibohalaydigan narsalar yo'q ketadi. Qisqasi shu misolda ko'rdik, LGBTlarni ko'paytirish mamlakatda ham tartibsizliklar chiqarib keltirib chiqarish, qizdan chiqarish, shunaqangi narsalarni qisqasi Amerika xohlaydi. Bu
sodir avariant edim deb qarab turgan bo'lsak, endi Xitoy nafaqat buni xohlaydi, balkim butun o'sha davlatni o'zlashtirib olishni ham xohlaydi. Buni Uyg'urlarda yoki o'sha hozir qilayotgan juda ko'p hududlarda ko'rishimiz mumkin. Bir ikkita hudud bo'ldi, hozir shunchaki eslamayman. Hozir endi Tayvan ham bizga tegishli deb yotadi adashmasam. I Mongoliya ham adashmasam pulni o'zlashtirib bo'ldi shekilli. Xo'p, bu Xitoyda xavfliligi nimada? Amerikasiga qarz beradi, sochun shunchaki biron bir narsa boray turgan, investor bo'layotgan, investor keladi, xo'p, mayli deydi, shetda deydi, zavod qur deydi. Xohlaganday foydalan, sochun, investorlar unga to'xtalmaymiz. Ya'ni investorlardan foyda shundayki, O'zbekiston misollarida turgan bo'lsak, investor keladi, pul tikadi, foydasini olib ketadi, olib turadi. Yaxshi tomoni, o'sha zavod O'zbekistonga qoladi masalan, i o'zbek aholisi ishlab ishlay bo'ladi. Xitoydagida qanday bo'ladi? Xitoy sizga qarz beraman, bo'pti deydi. Sizda agrotezda biznes qilamiz deydi. Sizda joyingizda ish ochiladi, agrotezda misol uchun i Xitoy o'zining ishchilarini jo'natadi. Bunday qoya turgan bo'lsak, yashirin ko'rishda sizni hududingizni zahmat qiladi. Sizni hududingizda, sizni agrotezdan, sizni resurslaringizdan foydalanib turib, biznesda foyda qiladi, teng huquqli foyda qiladi. U pul tikadi. I sizni resurslaringizdan foydalanadi, yer osti, yer usti bo'yliklaringizdan foydalanadi. I katta miqdorda qarz beradi davlatga, davlat qaytarib berolmagandan keyin. Menimcha tushunarli bo'ldi. Prirodniy resurslar yordamida qaytarib oladi, yo hududini tortib oladi, Tojikistondan tortib olganday. Rossiyaning bir vaqtlar adashmasam yerini olganida Xitoy Qozog'iston bilan Qirg'izistonga boshqa to'xtadik, hozir kelishmovchilik shunaqasidan kelib chiqyapti. O'sha adashmasam ekspansiya deyiladi, bir narsa deyiladi. Yashirin ko'rinishda Xitoy zahvat qiladi, bosib oladi. Nima uchun Amerikaga nisbatan Xitoyda xavfli dedim? Birinchidan yashirin ko'rinishda bosib oladi. Ikkinchidan Amerika faqat musulmonlarga qarshi edi, ya'ni o'sha bilasizlar, shu darajaga olib kelib qo'ydik, biron joyda bir Alloh akbar so'zi eshitilayotgan bo'lsa, juda ko'p o'sha islom dinidan xabarmaganlar qo'rqib qochayotgan holatga olib kelib qo'ydi. Bu anti-islom bo'lgan, misol uchun Amerika davlati edi. Xitoy davlati bundan ancha beshbatar. Nima uchun deytirgan bo'lsangiz, birinchidan bunda birinchi bosqichda misolchingiz ko'rinmay turgan o'tirganmi deb qo'yib turgan bo'lsangiz, faqat musulmonlarga qarshi deyilyapti, lekin aslida u hammaga qarshi deyishingiz ham mumkin. Buddizmga xuddi xitoylar bilasizlar, o'sha buddistlar ko'pi. Va o'sha perevaspitaniya qayta tarbiyalash bahonasida uyg'urlar boshiga har balolarni soldi. Va bu o'sha konslager deyishimiz ham mumkin. Natijada bu narsa hozir qisqasi deb qo'yatirgan bo'lsak, Xitoy fashizmni yo'yapti deyishimiz ham mumkin. Bu ochiq bor fakt. Kechin bo'yi koronavirus davridan ko'rildiki, o'sha dollarni ko'tarilib ketishi yoki boshqa narsalar bo'lgan bo'lsa, ertaga Xitoy liderligida olib turgan bo'lsak, bilasizlar, hamma elektronikalar Xitoyda ishlab chiqadi. Oddiy o'sha koronavirus davrida $300 kompyuterlar misol uchun $600, $500 bo'lib ketdi. Bunday normalroq programmalar uchun mo'ljallangan kompyuterlar o'sha $700-$800 kompyuterlar ham 2 barobar bo'lib ketdi. $1,500, $1,600 va hokazo. Hamma narsa deyarli 2 barobar ko'tarildi. Nima uchun Xitoy yopilganligini hisobiga. I bu menimcha ikkinchi minus bo'lyapti. Tushunayotgan bo'lsalaring. Birinchisi o'sha sizni prirodniy resurslaringizdan foydalanib, sizni hududingizda biznes qiladi o'zining ishchilari bilan. Sizni yeringizni tortib olish. Ikkinchisi bu elektronika tomonidan, ya'ni demoqchiman, tovarlar tomonidan ham keyinchalik cheklov o'rnatishi mumkin. Qisqasi 100% nazorat qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Yer yuziga o'z temir yo'l yotqizish bahonasida shunaqa bo'lib ketyapti, pak yo'li deyishimiz mumkin. Va uchinchisi, hozir shunisiga to'xtalamiz. Ya'ni kim o'sha fashizmni nazarda tutmoqchiman, Xitoy fashizmini. Keling, o'sha Amerika misolida o'rayotgan bo'lsak, deb qarayotgan bo'lsak, Amerika misol uchun qaysi tomonda korrupsiyaga sabab bo'ldi deyishimiz mumkin. Yani ko'plab davlatlarda korrupsiya rivojlanib ketishda Amerikaning juda katta hissasi bor. Endi Xitoyga keladigan bo'lsak, Xitoyda korrupsiya yo'nalishi bilan birga qotillik yo'nalishlari rivojlanib ketadi demoqchiman. Nima uchun? Deb qarayotgan bo'lsak, kuzatayotgan bo'lsak, shunday boradiki, borib-borib Xitoyga qarshi chiqayotganlar, misol uchun hozir Qozog'iston bilan Qirg'izistonni xulosa qilayotgan bo'lsak, Xitoyga qarshi chiqish davlat rahbarlariga, kattalarga qarshi chiqish bilan bir xil qolyapti. Nima uchun? Xitoy politikasi hozircha shunaqa ma'lum bo'lyaptiki, ular aslida chinovniklar sotiladi, amaldorlarni sotiladi-da, shu orqali deb qarayotgan bo'lsangiz, xalqni qulga aylantirishga harakat qiladi.
Xalq amaldorlar katta hokimiyatni qo'lga olgandan keyin oddiy xalq ular uchun hech qanaqa problema emas. Deb qo'yadigan bo'lsangiz, vayni sila harbiy kuch tomonidan ham hozir Xitoy Amerikadan keyin 2-chi o'rinda turibdi deyishimiz. Endi bu qanchalik bu men shaxsiy fikrim. Har xil omillarga tayangan holda aytayapman. Tez orada bu tomondan ham Xitoy Amerikani yengi o Amerikadan oldinga o'tib olishi aniq turibdi o'zi hozir. Demoqchi bo'lganim, keyinchalik misol uchun Xitoyga hech tomonlama qarshilik qilmaydi. Yuqorida misol uchun misollarga to'xtalib o'tdik. Amerika oddiy valyuta bilan ta'sir qilgan bo'lsa, Xitoy nafaqat valyuta bilan ta'sir qiladi. O'sha qisqasi musulmonlarga qarshi bu birinchisi. Oldin uyg'urlarni boshiga tushgan narsa, yuqorida aytdim, hozir qozoqlar bilan qirg'izlarni boshiga tushish arafasida, turkmanlarni boshiga tushish arafasida. Amerika korrupsiyani olib ko'rgan bo'lsa, LGBT va hokazo shunaqa iflos narsalarni olib kelgan bo'lsa, demokratiya niqobi ostida Xitoy bundan besh patar narsalarni olib kiradi, ya'ni hamkorlik niqobi ostida o'zini ishchilarini joylashtiradi, o'zini oddiy aholisini sizda agrotezi polini egallaydi, prirodni resurslarni tortiladi. Musulmon bo'lay turgan bo'lsangiz, deb qo'yadigan bo'lsangiz, fashizm siyosatini olib boryapti. Uyg'urlardan xulosa chiqaray demoqchiman. Shu ahvol keyinchalik boshqa o'sha musulmon davlatlarni boshiga ham tushadi demoqchiman. Qancha hozircha yechim bor. Korrupsiya qo'shimchasiga qotillar qo'shiladi. O'sha davlat kattalarini sotib olishdi, yuqorida to'xtaldim. Xo'p, endi yana bir narsa, bu achinarli holda ishimiz ham mumkin. Avvallari misol uchun ingliz tili birinchi o'rinda bo'lgan bo'lsa, hozir tan olsak ham, tan olmasak ham, oxirgi 30 yil ichida Xitoy tiliga aylanib borgan sari o'sha ingliz tilini o'rnim deb qarasangiz, Xitoy tili egallaydi. Albatta birinchi o'rinda bu endi men shaxsiy fikrim, arab tili birinchi til o'rinda bo'lib qoladi. Endi men uchun nima uchun deb turgan bo'lsangiz, endi musulmonlar uchun o'sha Alloh tanlab go'zal qilib qo'ygan birinchi o'rindagi til arab tili va deb qo'yatirgan bo'lsak, hozir Xitoy tili dunyo biznes nuqtai nazaridan olib turgan bo'lsangiz, o'sha Xitoy tili ingliz tilidan ko'ra muhimroq bo'lishga da'vogar bo'lyapti. Har tomonlama Xitoy har narsada da'vogar bo'lyapti. Oqibatlari yuqorida to'xtadik, xohlaganlar kommentda xulosalaringni qoldirishlaring mumkin, shaxsiy fikrlaringda. Yana bir yomon narsasi bu boya aytmoqchim, esimdan chiqib ketibdi. Uchinchi tomoni Xitoy tovarlari sifatsizligini bilasizlar. Shu tomoni ham o'ta yomon, ya'ni kelajakda agar Xitoy liderligi davlat turgan bo'lsa, sifatsiz narsalar juda ko'payib ketadi. Ya'ni o'sha производство o'sha mana bu pitaniyaga oid narsalar bo'ladimi, mahsulotlar nazarda tutilgan yog' bo'ladimi, yoki misol uchun guruch, soxta guruch, iskustvenniy guruch ishlab chiqarishgan bilasizlar. Juda ko'p narsa iskustvenniy variantlarni ishlab chiqardi Xitoy. Sifatsiz narsalar bilan ta'minlab yer yuzini qisqasi hamma joyda sifatsiz narsalar bosib ketadi. Ya'ni farzandlarimiz kelajakda undoq qo'yatirgan bo'lsak, sifatli tabiiy olma yeyishi, bodring yeyishi, qisqasi shunaqa narsalarni ko'rayotgan cheklanadi demoqchiman. Xitoyga rivojlanib ketayotgan bo'lsa, hamma narsani sifatsiz narsalar bilan to'ldirib tashlaydi. Xitoy uchun sifat emas, son muhim. Ko'proq foyda olishni o'ylaydi. Xitoy uchun boshqalarda ham manfaati bu bir tiyinlik narsa deyishimiz mumkin. Xo'sh, endi yana bir narsa o'sha joyga ko'p e'tibor beryapman. Uyg'urlar bo'lgan bilan bo'lgan ro'y bergan narsa bu aysbergni bosh qismi deyishimiz mumkin. Aysbergni boshi deydi-ku. Bu aysbergni bilasizlar, misol uchun suv ustida ozroq qismi bo'lay turgan bo'lsa, suvni tagidagi qismi aysbergni 10 barobar, 100 barobar kattaroq bo'ladi. 1000 barobar ham deyishimiz mumkin. Shundan xulosa qilinglar. Bu yerda men hozir hech kimni hech narsaga chaqirayotganim chaqiriqqa, Xitoyliklar Xitoyni yo'q qilib yuborish kerak va hokazo demoqchi emasman. Bizda yagona vaqtimiz, yuqorida ham to'xtalib aytdim, hozir yagona vaqt bordim, bu bilim. Bilimni mustahkamlash va qarshi turish uchun qisqasi demoqchi bo'lganim, talabchanroq bo'lish amaldorlarimizga nisbatan o'sha yuqorida aytganday Qirg'izistonda bo'layotgan, Qozog'istonda bo'layotgan muammolarga boshimizga tushmaslik uchun biz amaldorlarimizdan talab qilishimiz kerak. Yana bir narsani shu yerda aytib o'tmoqchiman. O'sha kimga ovoz berasan deb turgan bo'lsa, ko'pchilik o'sha SRdan o'sha oxirgi davrda Karimovga degan bo'lsa, hozir ba'zi ko'pchilik Shavkat Mirziyoyevga deydi. Men hech kimni bir narsa chaqirmoqchi emasman, shunchaki xulosa qilishlaringizni aytib qo'ymoqchiman.
Shavkat Mirziyoyev bo'ladimi, Karimov bo'ladimi, undan boshqa bu kim bo'lishdan qat'iy nazar, xalq e'tiborsiz bir tiyin. Ana oddiy sodra misolda aytib turgan bo'lsak, artistlar ko'pchilik shu yoqtirib turgan eng rasvo, endi men uchun shaxsiy fikr yoqtirib o'tgan narsa o'sha ko'p joyda Ozodbek Nazarbekov nohanga qilib turgan kimsan san deganday rasmlar bo'ladi konsertiga chaqirgan. O'sha odamlar ham sizning e'tiboringiz, siz bir tiyin. Ya'ni xalq e'tibor bermagan odam bir tiyin. Shunday ekan qadringizni biling, haq-huquqlaringizni talab qiling. Farzandlaringiz kelajakda qul bo'lib qolishini xohlamasangiz, albatta bu narsaga jiddiy qarang. Talab qilishni o'rganinglar, haq-huquqlaringizni amalga oshmay turgan bo'lsa, oshirishga harakat qilinglar, kurashinglar, birlashinglar sizlar bilan bir xil muammodagi odamlar bilan. Shu narsani yuzaga chiqarishga harakat qiling demoqchiman. Hozir bu narsalarga e'tiborsizlik qilinayotgan bo'lsa, ertaga yerimizdan, prirodiy resurslarimiz aylanib qolish, ayrilib qolishimiz mumkin. Shuning uchun e'tiborliroq bo'linglar. Farzandlarimiz bu yerlar O'zbekiston vatanimizdan sochin. O'sha adashmasam bu eski yunonlarda shunaqa maqol bor edi. Biz yoshlardan ajdodlarimizdan meros qolmaganmiz. Bizga bu yerlarda bu narsalarni bizga kelajagimiz, yoshlarimiz bizga arendaga berib turibdi deydi. Ya'ni keyin ota-bobolarimizdan olgan o'sha mol-mulkni o'sha vatanimizda eson-omon bizdan keyingi yoshlarga yetkazib berishimiz kerak. Buning uchun albatta bilim bo'lish kerak, intilish bo'lish kerak, harakat bo'lish kerak. Qo'l siltab qo'yish kerak emas. Qisqasi, farzandlaringiz kelajagini o'ylayotgan, kelajagini o'ylayotgan bo'lsalaring, ko'proq o'qinglar, o'rganinglar, harakat qilinglar, talab qilinglar davlatdan. Davlat xalqsiz bir tiyinga qimmat, bir tiyin. O'sha maxsus kishilardan ham aytib qolardimki, agar pul uchun hamma narsani sotib olib turgan bo'lsang, erta vaqt keladi. Sizlarning farzandlaringni ham kelajagini o'zlarining bilmasdan sotib olyapsizlar uje. Sizlarning farzandlaringni ham kelajakda biroz sotib oladi shunday. Sizlar birovlarga qanday muomala qilgan bo'lsalaring, 10 barobar, 100 barobar o'zlarining farzandlaringizga qaytadi. Bunga hech ham shubha qilmanglar. Bugun videomiz shu, do'stlarimizga jo'natinglar, hamma ko'rsin, hamma o'z xulosasini qilinglar. Xitoy kirib kelishiga qarshilik qilish kerak, qo'ymaslik, yo'l qo'ymaslik kerak, bilimlaringizni mustahkamlanglar, ko'taringlar, buni oqibatlari og'ir bo'lishi mumkin. Bu uyg'urlarga biz yordam qilishimiz kerak edi, hali ham kech emas, o'sha musulmon davlatlari bir-biriga yordam berish kerak. E'tiborsizlik qilish boshimizga juda og'ir oqibatlar olib kelishini unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.